Sheindan orange sleeve заказ. Sheindan orange sleeve заказ qilganman. Mana shuni kelyapti. Qani, unboxing. So'radim, packaging. Hozir Koreyada kechqurun sovuq bo'lyapti. Shunga endi bunaqa yangi bilmayman. Kiyib chiqsam sovqatdi. Yeah, it's kind of what I want. I hope its size will be same. Okay, let's unboxing on the try. Qani. L rasmiy заказ qilganman. Qani, to'g'ri keldim, kelmadim. Ba'zi XL ham to'g'ri kelyapti. G'alati. Qani. Yechamiz. O'zim размер im ekan. Wow. I like it. It's gonna be cute. Wow. It's good, right? Yeah. It's kind of good. I like it. Hozir nima deb o'ylaysizlar? Bugun buni ham men yangi olganman, H&M. Bu oddiy simple. Hozir buni ko'rsataman. To'g'ri, ko'rdinglar. Qali, bu yaxshimi? Oddiygina bu yengilroq ekan. Yoki bu yaxshimi? Nima deb o'ylaysizlar? Menga lekin bunisi yoqdi ko'proq.